Allohim, bizga mana shu safarimizni o'zing yengil qilgin, oson qilgin, uzog'ini yaqin qilgin. Bu ham eng go'zal so'rash. Safarni oson bo'lishini so'rash. Safar juda mashaqqatli narsa. Alloh oson qilmasa, banda juda qiynalib qoladi. Ana uzoq bo'lsa, uzoqni yaqin qiladigan ham Allohni o'zi, ana o'shani so'raydi. Allohumma anta sohibu fis safar val xalifatu fil mali val banina val ahl. Allohim, san safarda mani sohibimsan. Qayerda bo'lsam birgasan. Himoyamni qilib turasan. Mani hifzingda saqlab turasan. Uyda qolgan bola, molim bormi, dunyom bormi, bola chaqam bormi, ahlim bormi, ularga mani o'rnimga san xalifasan, o'zing saqlaysan bularni ham. Ko'ryapsizlarmi? Buni insonni aqliga kiradigan narsa emas bu. Rasuli akramga Alloh taolo o'zi bildirgan, shuni qilganlar. Bo'lmasa insonni aqliga keladigan narsa emas.